Abdulkadir aka, mana shu uzum zoringiz nechi sotikdan iborat va bu yerda qanday uzumlar navlari mavjud? Bu yerda mani yerim 30 sotik. Aha. Ijaraga olganman. Aha. 15 yildan beri shu bog' bilan shug'ullanib kelaman. Aha. Bu yerda bir 10 xilga yaqin uzumimiz bor. Aha. Navlarimizni har yili imkoniyat qadar yengillatib boraman. Navini ham, xotirini ham. Qancha qanaqa yaxshi pishirim uzum bo'lsa, mazasi, sifati, ko'rinishi yaxshi bo'lsa, shu uzumlarni olib kelishga harakat qilaman. Mana hozir endi bu yil oq rezamat mana chiqardim yenga. Aha. Keyin oktyabr degan uzumni navini olib kelib buni chiqardim. Ketmonsob degan uzumni navini chiqardim. Bu ham sher hosil, ham ko'rinishi yaxshi, ham sifati mazasi shirin. Bu yil endi bu bog'ni bulturga qaraganda ancha bu yil hosili kam bo'ldi. Abdulqayyor aka, mana har yili ham sizning mana shu bog'ingizni kelib kuzatamizda. Kuzatganimizda har yili shunday hosildorlik cho'g'i baland edi va qandaydir bir rang taratib, nur taratib turar edi uzumlaringiz. Bu yil qandaydir cho'g'i pastroq. Bunga sabab nima deysiz? Bunga asosiy sabab bu yilgi ob-havoni past kelishi. Yog'ingarchilik ko'p bo'ldi. Undan keyin kunlar qattiq isib ketdi. Keyin havodan qanaqadir kislotaga o'xshagan narsa yog'ildi yomg'ir bilan qo'shilib. Ana o'sha uzumni bayini chirtibordi. Uzumni baylarini, navlarini. Endi bizga bog'bon bizga faqat qo'limizdan mehnat keladi. Bizga iqlimga, boshqa narsaga bizga hech qanaqa javob bera olmaymiz. Bu Allohdan bu. Alloh agar xohlasa bo'ladi. Bizadan mehnat. Agar Alloh xohlamasa, ming bizga kuchaninglik, boshqa qilinglik bizadan qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Hozirga to'g'ri aytdingiz, mana shu bobo deqanlarimiz aytadiki, bu yil uzumning yili keldi. Yoki bu yil gilosning yili keldi, yili keldi degan bir iborani ishlatishadi. O'sha yil yaxshi kelgan yillari ba'zi bir meva turlari ser hosil, baraka hosil kiradi. Bu yil qaysi mevaning yili keldi deb o'ylaysiz, siz kuzatishingiz? Mening fikrimcha bu yil shoptoli kuzgi kechki shoptolini nimasi bo'ldi. Erta bahorgilarni hammasini yomg'ir chirtib yubordi. Gulini ham chiritdi, undan keyin havo past keldi. Keyin kirib tushib ketdi. Keyin kech kuzgi shoptolilar atrab qolish imkoniyati bo'ldi. Demak, bu yil shoptolning yili keldi desak bo'ladi. Kechki bo'lsa ham. Bunaqa kechki bo'lsa ham. Abdulqayyor aka, mana shu uzumlaringizni mana shu yili kelmagan bo'lsa ham, mana shu darajagacha saqlab shunday bir hosillarga erishibsiz-da. Qanday agrotexnik tadbirlarni qo'llaganingizda shu natijaga erishdingiz? Mana shunday holatda saqlab qoldingiz. Bu yil shunday yil bo'ldiki, bahorda namgarchilik katta bo'ldi. Ko'p. Keyin uning ustiga birdan kunlar isib ketdi. Isib ketgandan keyin yer uzumni pushtalari, uzumni pushtalari nam bo'lgandan keyin u nam parlanib yuqoriga chiqadi. Parlanib yuqoriga chiqqanda uzumni shira tushishga majbur qiladi. Bargiga? Bargiga, uzumni o'ziga. Uning uchun uzumni imkoniyati boricha o'sha par chiqib ketish uchun uzumni xomsovlarini vaqtida qilish kerak. Mana bu yil ilgari masalan 2 marta, 3 marta xomsov qiladigan bo'lsa, bu yil 7 marta, 8 marta qildik. Chunki yer nam, yerdan par chiqib ketish kerak. Namni qochirish kerak. Yer tagi uzumni tagi imkoniyati boricha qurib turish kerak. Ana shundagina yerdan issiq chiqadi, quyib yoqda quyosh issig'i, ana uzum haqiqatda uzum bo'ladi. Bu yil bizga qanchalik kurashmaylik, baribir kamchiliklarimiz ko'p bo'ldi. Uzumlarga shira tushish bo'ldi. Endi keyin yana bitta sababki, men ming marta dori yetkazgan bilan meni qo'shim uzumzori agar dori yetmasa, unga kasal tushgan bo'lsa, u baribir yuqadi. Qo'shimdan yuqaveradi. Qo'shimdan yuqaveradi. U hech menga qancha dori yetkazsa qat'iy nazar. O'shaning uchun agar dori yetkazadigan bo'lsa, dorini umuman hamma yerda barobar bir xil yetkazish kerak. O'sha kasallik quritish uchun. Kasalni quritish uchunmi yoki zararkunanda hasharatni quritish uchun? Zararkunandani quritish uchun.
ularni yo'qotish uchun faqat hamma joyda barobariga kurashish kerak. Barobar shu bog'larni abra bo'lchagini vaqtida qilib bir xil bitta deda qilish kerak. Ha, bitta joyda qolsa ham u yana tarqalar ekan. Yana tarqaladi. Ha, ha. Shuning uchun dehqonlar hamisha jo'r ovoz bir qadamda harakat qilish kerak ekan. Xuddi shunday. Meva sabzavotning kasallikning hasharotga qarshi kurashish uchun mo'ljallangan dori darmonlarning sifati sizni qoniqtiradimi? Sifatsizliklari qoniqtirmaydi. Bultur 2 marta, 3 marta dorilagan bo'lsak, bu yil 7 marta, 8 marta dorilardik. Puli qimmat. Shunga qaramasdan baribir effektni bermadi o'sha. Chet mamlakatdan sifatli modda keladi. Chet mamlakatdan sifatsiz mod bechi o'tmaydi. Lekin bechi kelgandan keyin sochi paytida unga qanaqadir narsalar aralashganmi, buni biza bilolmayapmiz. Hajmini ko'paytirish uchun sifatiga ta'sir qilgan. Sifatiga ta'sir qilgan. Ana shuning uchun ham u dorilar effektni bermadi. Natija bermadi. Natija bermadi. Bundan bir 5-6 yil oldin kelganimizda mana shu uzumlaringizning har bir boshi 2-3 kilodan keladigan uzum boshlarini ko'rsatib, mag'rurlanib gapirgan edingizda. Lekin o'sha uzumlar hozir bu yilda yo'q o'shanday ko'rinishdagi. Bu yil men kuzda katta mehnat qildim. O'sha mehnatim uchun bu boshlar bu yil 6 kilo, 7 kilo bo'lish kerak. Agar shu mehnatimga qarasa-da. Agar shu mehnatimga qarasa. Ha. O'sha narsa bo'lmadi. Ha. O'sha narsa bo'lmadi. O'sha hali ham boshlanishida qo'llari juda katta bo'lib, juda ham bir hali nimani ko'rdi-yu, lekin kasallik oqibatida u nimalar ko'p uzumlar ham tushib ketdi. Abdulhay aka, mana shu hamma bog'bonlarda shundaymi yoki ba'zi joylarda bo'ldimi? O'zim qattiq mehnat qilgan odamlarda algana bo'ldi. Ha. Mehnat qilmagan odamlarda uzum bo'lmadi, hammasi ko'p chirib ketdi. Demak, fasli yili kelmagan. Fasli yili kelmadi. Uzum fasli yili kelmadi bu yil. Lekin shunday bo'lib qolarmikan, kelgusi yil yana yangi yillar yaxshi bo'lib ketarmikan? Nima deysiz siz? Endi faqat biz Allohdan so'raymiz, yaratgan Parvardigor bizani mehnatimizni ibodatga olib haqiqatan faslimiz yaxshi kecha. Bizani ham yuzimiz yorug' bo'ladi. Mollarimizni xalqqa yetkazib beramiz, arzonroq qilib beramiz, ham sifatli qilib beramiz. Bir odam uzumni yeganda maza qilsa, bu baraka topsin, bu uzumni yetishtirgan odamga deydigan o'zidan o'zi gapirib boradi shu gapni. Ana shu so'z kerak bizga. Mana shu so'z kerak bizga. Abdulhay aka, mana shu uzumning mana shu namlikni yoqtirmaydi deyapsiz-da. Ko'p o'ta nam tagi kuchayib ketsa, kasallik shunchalik ko'payadi deyapsiz. Mana shu kasallikning ko'payishiga, hosildorlikning kamayishiga yoki ko'payishiga uzum tanasining zangining qanday simbog'ozga tortilishiga ham bog'liqmi? Masalan, sizniki mana Farg'onacha voy ustida tortilgan. Buning tagiga hech qachon soya tushmaydi. Hamma tomoni yopilgan. Baya tik simbog'ozlar bor, boshqalar bor. Shu simbog'ozning ham hosildorlikka, kasallikka ta'siri bormi, yo'qmi? Ta'siri bor. Aha. Betta 2 xil. Agar voy usulida betta bo'ladigan bo'lsa, betta bizga dorilashi bizga uzil kesil 90-100% dorilar deb hisobga olish mumkin. Aha. Bu sistemada voy sistemada. Aha. A lekin simyog'ochga qo'yilganda 100% dorilab qabomaydi. Ha. U uzumga u dori yetib bormaydi. Ha. Ana o'shaning uchun u uzumlarda ko'pi dori yegan joyi yaxshi bo'ladi deb, dori yemagan joyi baribir o'sha chiriydi. Endi uni bitta yaxshi tomoni borki, agar o'rtada yer quruq bo'lsa, parlanib yuqoriga chiqib ketadi deb, u uzum qoladi. Ha. A betta agar toklar xomtovi yaxshi bo'lmagan bo'lsa, bek bo'lsa, u issiq yerdan ham yuqoriga chiqib ketmaydi-da, toppa-to'g'ri uzumga boradi, uzumni chirtib boradi. Uning uchun biz xomtovni tez-tez qilib ochib turishimiz kerak. O'sha namlikni yuqoriga chiqarib yuborishimiz kerak. Abdulhay aka, mana shu uzum optobni, issiqni yaxshi ko'radi deydi-da, suvni ham juda kam ichadi deydi. Bu yilgi issiqning ta'siri uzumning hosildorligiga ta'sir qilmadimi? Zarar bermadimi? Bo'ldi. Aha. Bo'ldi. Agar kun qattiq isib ketsa, qattiq isib ketsa,
bizi mecbur xohlasak xohlamasak men inson madrasadan chanqaganda suv ichganda bunga argani suv quyish kerak. Ha, bo'lmasa? Bo'lmasa bu ham insonga o'xshaydi, bu ham Ha. yayratib keladi. Buni Ha. baylarini ko'rsangiz, shu bayidan o'zimni shundoq bayidan kasalmi kasalmasligini shunda bilib bo'ladi. Ha. Endi suv quysak nam bo'ladi, chega nam bo'ladi, u parlanadi. Undagi tokla novdasi o'sib ketadi. Ha. Ana u novdasini yana baribir bizga olib kelish kerak. Ha. Ana ko'ryapsizmi? Ish suv quydik, yana xomda qurish kerak. Suv quydik, yana xomda qurish kerak. Ochish kerak, suv parlanib chiqarib yuborish kerak. Ha. Mana bu bizga yeqonga katta bu nima? Ha. Issiqning o'sha me'yoridan ortib kelishi ham ta'sir bor. Ha, juda ko'p ishlarning ko'payib ketishiga olib kelar ekan. Olib keladi. Sug'orasiz o'sish, rivojlanish ko'payib ketadi. Rivojlanish ko'payadi. Barkdagi tanadagi boyagi xom novdalarning shakllanishi ko'payib ketadi. Uni olish kerak vaqtida. Uni olish kerak. Abdulhay aka, mana bog' yaratib, bog'dan ser hosil mevalar olib xalqimizga yetkazib berish katta bir savob ish. Yana shu bog' yaratib, shu bog'da shu ota bobolarimizdan qolgan ko'p vaqtlardan buyon o'sha yo'qolib ketayotgan navlarni ham ko'paytirish juda kattakon savob ishda. Bu borada ham qanday ishlar qilyapsiz? O'sha qanday uzum navlarini ko'paytirmoqdasiz? Haqiqatan gaplaringiz to'g'ri. Men bu uzumni bu oqrizaman. Aha. 4 yil bo'ldi buni payvon qilganimga. Aha. Bultur bir boshmi, ikki bosh qilgan edi, mana bu yil yaxshigina mana hosilga kirdi. Bu 4-chi yili. Ha, bu oq rizomat. Bu oq rizomat. Ha. Bu sifati yaxshi, ko'rinishi yaxshi, shirinligi o'zimizni qizil rizomatdan ham o'tadi. Ha, shirinroq. Shirinroq. Shirin bu. Aha. O'shaning uchun men shu navni bir ikkita joyda ko'rganimdan keyin olib kelib bir 10-15 joyga payvon qildim. Endi xudo xolasa bu uzumni navi yoqdi menga, men buni yana ko'paytirishga harakat qilaman. Payvand qilganda siz tagiga payvand tagi qanday uzum bo'lgan va payvand bo'lsa endi shu buni tagi Husayni bo'lgan. Aha. Bu Husaynini ham men o'zi olti arvodan olib kelganman. Aha. Bizani ota bova davridagi Husayni uzumlar yo'q. Husayni uzum, Husaynini oldingi Husaynilar, tog' uzum, qirmizka bu ota bovadan qolib kelayotgan uzumlar edi, bir 100-150 yillik uzumlar. Ha, shirin, o'sha po'stlog'i yo'q, yumshoq. Ha, yo'q. Ayniqsa hali chorla kampirlar yeydigan uni po'sti yo'qoligicha mazza qiladigan uzumlar edi. Ha. Bu yo'qolyapti. Endi shuni xudo xolasa maqsadim shu uzumlardan ham olib kelib payvon qilib, shu uzumlarni novda ko'paytirib xalqimizga yetkazib berish. Ha. Maqsadim. Ha. Buni chidamliligi qanday ekan? Rizomat otani o'z vaqtida uzmasa o'sha daraxtida ko'p vaqt turmaydi. Bu ham xuddi shunaqa. Bu ham shu 15 kun 20 kun turadi-da, turgandan keyin u pishib, u keyin bo'shashib ketadi. Lekin pishishga vaqti pishadi. Xuddi ketmas hokka o'xshaydi. Ko'rinishi, tuzilishi, donani yirikligi, lekin mazza jihatdan bir-biridan farq qiladi. Abdulhay aka, mana shu Rizomat ota o'zimi va mana shu oq Husaynlar o'sha pishgan paytda ma'lum muddatgina turadi. Uzoq saqlanmaydigan uzumlarda bular. Endi o'sha ota bobolarimizdan ba'zi bir uzumlar borki, saqlab qo'ysa juda uzoq muddat ham turar edi. Mana shunday uzumlarni ham ko'paytirish vaqti keldi endi. Vaqt keldi. Mana qirmizki uzumimiz bor edi. Aha. Chidamli. Ham qishki turadigan. U qirmizkani biz may oyida ham yeganmiz. Ha. May oyida, keyingi yil may oyida ham yeganmiz. Ha. Videni ham yo'qotmagan. Ko'rinishlar. Ko'rinishi ham yaxshi. Endi u faqat kam hosilligi uchun uni bor-bor sekin-sekin yo'qotish dedi. Ana endiga Rossiyaga uzum jo'natadigan bo'lganiga toyib paydo bo'ldi. Chidamligi, terisini qalinligi, po'stini qalinligi yaxshi bo'lganligi uchun toyibini ko'paytirishdi. Ha, uzoq saqlanadi deb o'yladi. Uzoq saqlanadi deb shuni olishdi. Sifati bilan ko'p qiziqmayapti hozir. Rasmini unaqa qiziqchi mana. Ha. Mana endi hozir vaqt keldi. Bu uzumlarning o'rniga hozir boshqa o'zimizni yana ota bobodan qolgan uzumlarni payvon qilib, Husayni, Husayni, Kadu Husayni, shunaqa uzumlar bor edi, qora damskiylar bor edi. Mana shularni ko'paytirishga, mana men bog'bonman, mana xuddi shunaqa bo'lman, mana atrofimdagi bog'lar ham, bog'bonlar ham shu harakatda yuribdi hozir. Ha, mana shunday. Navini ko'paytirish. Ha, shunday o'sha bozorning izidan quvlash emas, o'sha sifat izidan quvlash sizga o'xshagan tajribali keksa bog'bonlarimizning bo'yniga tushgan yuk bu. Yuk. Aha. Ya'ni shu yukni biz
qanaqa yuk bo'lishi qat'iy nazar ko'tarishimiz kerak ko'tarishimiz va kerak kelgusi va avlodga yetkazish kelgusida kerak. xalqimizga yetkazib berib, shu xalqimiz farovon bo'lsa biz farovon bo'lamiz dedi. Xalqimiz xursand bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Abduqayyo aka, mana shu fasl shunday keldi, lekin dehqon hech noumid bo'lmaydiki, xudo xohlasa kelgusi yil juda yaxshi bo'ladi degan umid bilan yashaydida. Mana shu hosillarni yig'ib olgandan keyin, mana shu uzum navdalari kelgusi yilga sog'lom bir baquvvat navda bo'lish uchun hosil yig'ib olgandan keyin qanday agrotexnik ishlarni amalga oshirmoq lozim deb o'ylaysiz? Birinchidan, bizga bog'bonlar mehnat bilan ko'ngillarimiz qotgan. Bizga mehnatsiz turolmaymiz. Kelgusidagi hozir mana hozirdan уже biz o'ylayapmizki keyingi yilga qanaqa hosil olamiz deb. Mana xomtovni hozir novdalarini tayyorgarlik bor bizda. Xomtovlardan oshib, novdalar pishish kerak. Novdalar yaxshi pishish kerak. Keyin o'sha novdani kesayotgan paytda unga alohida ahamiyat berish kerak. Kesib bo'lgandan keyin uni obraborka qilish kerak kuzda. Turli xil uzumni tanasini, novdalarini obraborka qilish kerak. O'sha dori-darmonlar bilan. Dori-darmon bilan. Ana endan keyin uni yopganingizdan keyin erta bahorda yana uni ko'tarib, yana obraborka qilish kerak. Keyin qishda unga suv berish kerak, yaxob suv berish kerak. Ammo post beramiz qishda. Uzumni ildizlarga baquvvat bo'lish uchun. Xullas, kechagi biz bir yozda bir 5 oy uzum pishgandan keyin 3 oy, 4 oy nima qilsak, qolgan 7 oy, 8 oy mehnatimizdan o'tadi. Abdulhay aka, yana bitta sizning tajribangizdan kelib chiqib savol bermoqchiman-da. Mana shu xonadonlarda ba'zi odamlar 3 ta, 4 ta eng sifatli uzum navlarini akib ekishadi. Ularga zo'r yaxshilab so'rilar tortadi, qorovlari ham juda yaxshi. Sizning mana so'rilaringizdan 2 barobar baland so'rilarni qilishadi. Sharoitni juda yaxshilaydi. Qorovi ham juda yaxshi. Lekin hosildorligi sizkiga yetmaydi. Buning sababi nima? Nima siri bor? Buni birinchidan sababi novdani keyingi yilga bo'ladigan novdani 1 yil oldin harakatini qilib, u novdalarni asrab qolish. Yaxshi. Sifatli novda qodirish. Ikkinchidan, mana o'sha so'rilarda hovli bo'lgandan keyin teriga har kuni suv sepiladi. Ho asfalt bo'lsin, ho bo'lmasa plita terilgan bo'lsin, ho yer bo'lsin, baribir bir kunda bir marta yo kerak bo'lsa ikki marta suv sepiladi. Suv sepilgandan keyin u suvlar parlanadi, yuqoriga chiqadi. U uzum unaqa namlikni xohlamaydi. U uzumni keyi nihoyatda qurib turish kerak, unaqa parlanadigan narsa bo'lishi kerak emas. Uzum uzumni keyi yer bo'lib, uni chopib qo'yish kerak, o'shandan issiq chiqsa. Ana unda o'sha uzum turadi. Qolaversa o'sha vodoprovodni kunuza ochib ham qo'yadi, suv ichib yotadi tagi. Shu, tagi ichib yotadi. Bu yoqqa qarasang, hamma yoq nam. Uzum keyin uzumim bo'lmadi. Xotiri kam bo'ldi, yo xotiri bermadi, unaqa qildi deb albog'ina qilib kelishadi menga. Nima aytaman, yo uni qaranglar, keyda suv bo'lish kerak emas. Parlanish ham kerak emas u. U vaqtda suvni vaqti bir marta, ikki marta beraylik bo'ldi. O'zimga vaqti ko'p suv ichmaydi. Mana o'zimiz ham poliga betonli pollarda yursak, mana hozir o'zimda ham bor bu. Ko'proq mana shu namgarchilikda bo'lib, hali kul erta bahorlarda yursam, zaxda? Zaxdan o'yga kiraman, hamma oyoqlarim tomir solishadi. Reumatizm. Bu hammasi nimadan kelib chiqadi? Zax. Hammasi zaxdan. O'zim ham zaxni xohlamaydi. Bu jannati mevadi bu. Bunga ortiqcha namgarchilik kerak emas bunga. Bunga nihoyatda issiq kerak. И yaxshi uni qarash kerak. Qarash kerak. Demak, hovlidagi tomorqa egalari o'sha suvni ham me'yorda berish kerak. Bu suvni imkoniyati boricha parlanadigan suv kam bo'lishi kerak, yo'q bo'lishi kerak. Yo'q bo'lishi kerak. Shundagina hosildorligi sizga o'xshab bo'ladi. Sog'lom, barakali bo'ladi. Rahmat, Abdulhay aka, rahmat.